Sergeli 5-metro bekatiga 4 ostanovkalik yo'lda Sokin makon loyihasida bir xona 5-etaj, 16 etajkali 39,3 kvadrat gruba. Arzon narxa kanalida $39,900 arzon qilib beramiz. Kosmetika remont qilingan, kadastrlari chiqqan, tayyor holatda. Pod'ezd eshigimizdan kirganimizda uzun prixoshka, o'ng qo'lga mana shkaf qo'yish uchun shkaf o'rnatasizlar. Chap qo'lda sanojeli совместный, ya'ni birgalikda bo'ladi. Uni o'tganda oshxonasi, двухкомнатный kotyol, stabilizatorlar qo'yilgan, ovqat pishirib ovqatlanadigan joylari bor bemalol. Uni o'tganimizda kattakon zali, Wi-Fi, televizor antennalarigacha qo'yib qo'yilgan, elektrik santexnik hamma ishlari bo'lgan. Bitta uborka qilib olish kerak, ko'chib kirib yashayverasizlar. Taxminan 1:3 razmerli balkoni, domimizda tashqi tomoni ko'rishlaringiz mumkin. Va pastda zeleno zona, детский plashadkalari bor. Orqa tarafda asosan parkovkalari, pastda ham bor. Bu dom orqa tarafida ham parkovkalari bor. Kadastri chiqqan, faqat naqdga sotilinadi, $39,900. Kaliti notarsiz o'zida olaverasizlar. Hujjatlari hammasi joyida. Lokatsiyani ko'rishlaringiz mumkin. Chinor 5-metro bekatdan taxminan 3 ostanovkalik yo'lda, Sputnik 16A va Nurhayot domlarida o'tganda betonkan bo'yida joylashgan Sokin makon loyihasi.